2015-yilda bu gilomga kirganman. Boshida judayam bu gilomga ishtiyoqim rostayam baland bo'lgan to'qish uchun shuni men to'qishim kerak deb o'rganganman. 1 oy deganda gilom olganman. Endi shu 2015-yildan beri mana o'sha yillar mobaynidan beri bu 14-gilomim. Eng qizig'i biz braziliyalik xonimlarga boldag'am to'qiganmiz. Braziliyaga eksport qilingan. Bu qo'l mehnati shunaqangi hali qiyin mehnatki e'tiboringizni tortish kerak. Hali yinalab quduq qaziymiz deymiz-ku, xuddi shuni biridek yinalab to'qiymiz. Bugun ushbu maskanda Dilnoza opa kabi 30 nafardan ortiq xotin-qiz mehnat qilmoqda. Ular sabr, did va matonat uyg'unligida betakror naqshlarga ega noodatiy gilamlarni yaratmoqda. Ustalarning aytishicha, bitta yirik gilamni yaratish murakkabligiga qarab 3-4 yilgacha vaqt olishi mumkin. 49 ta mahalla fuqarolar yig'ini va 317 ming nafardan ortiq aholiga ega Qo'shtepa tumanida uzumchilik, hunarmandchilik hamda chorvachilik asosiy daromad manbalaridan sanaladi. Ana shunday mehnatkashlardan biri Munojatxon opa onasidan meros qolgan do'ppidozlik hunarini nafaqat davom ettirmoqda, balki mahalladagi xotin-qizlarga ham o'rgatib kelmoqda. Taqdir taqozosi bilan shu hunarni o'rgansak birimiz 2 bo'lardi. 15 yil bo'lyapti bu ishni o'rganganimizga. Bu hunarning orqasidan 2 ta qizni chiqardik. Jarayonlar ko'pda buni yelimlashimiz, bir kunda 100 ta yelimlaymiz, ertasiga 100 tani qo'shamiz. Indiniga dazmollaymiz. Jarayonga qarab ketadi. Ammo quloqchilarimiz bor, 5 ta 4 ta ishchilarimiz bor. Tepa quloqni ishchilarimizga beramiz. Faqat biz qo'shamiz, yelimlaymiz, dazmollab ish chiqaramiz. Hozir 15 mingdan sotyapmiz. 12 mingdan homini olamiz. Payshan bozorimizda ashuncha ishchilar bor. Hunarmanga juda ko'p narsani berdi. 10 ta shogirdim bor, hozir 5 tasi bozorga chiqdi. O'zini faoliyatini yurgizishni boshlashdi. 600 ming, 700 ming topishyapti haftasiga. Sezonda bundan ham ko'p topiladi. 2 million, 3 million, 4 million sezoniga qarab buni ham. Qo'shtepaliklar chorvachilikda ham ilg'or tajribalarni qo'llamoqda. Siddiqjon aka xorijdan nasldor qoramollar olib kelib, zamonaviy chorvachilikni yo'lga qo'ygan. Natijada yangi ish o'rinlari yaratilib, aholi sifatli sut va go'sht mahsulotlari bilan ta'minlanmoqda. Bu esa tumanning daromadi yuqori mahallalardan biri. Mavsum paytida deyarli har bir xonadonda yog'och yashiklar tayyorlanadi. Bir so'z bilan aytganda, bugun Qo'shtepa tumanida hunarmandchilik, chorvachilik va kichik ishlab chiqarish yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan ana shunday tashabbuslar aholi bandligini ta'minlash, oilalar daromadini oshirish va ularning farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi.